Nomard bo'lsa, bunaqa qilishingizga arzimaydi. Saralashmang. Mayli, o'zingiz bilasiz. Ko'rdingizmi? Men ham o'zi chakmayman. Просто siqilib ketyapman-da. Nimaga? Aytyapman, u arzimaydi ular deb. Xiyonat qildimi? Instagramga rasm qo'ygan ekan, ajrashib ketdi. O, shunga shunchami? Ha, bo'pti, o'zingizda nima ekan? Eshitaylikchi. Bir dona iPhone so'ragandim. O, bitta dona iPhone uchun o'zingiz tashlamoqchi bo'lasiz-da. Bo'pti, men qarang, yaxshi qizga o'xshaysiz, unaqa qilmang. Men sizga beraman o'sha iPhone. To'g'risini aytsam, mashina ham so'ragan. Ha, mayli endi. Menda mashina ikkita, nimadir qilarmiz. Uch xonali uy ham so'ragandim. Bo'pti, agar taqdir bo'lsa, kvartirani ham amallaymiz. Faqat o'zingiz tashlamaysiz. Bo'pti, tashlamayman. Sigaretingiz miksmi? Sigaret? Siqilaman deb keluvdim, asabiylashtirib qo'ydi, bor.